Sizdayam pastga 2, 3, 4. Pastga 1, qolgan tepaga 2, 3. Ya sizniki tepagami? Maniki pastga-da. Bir pastga, qolgan tepaga. Xullas, bizada съёмка davom etmoqda. Man shu baykka probaga haydab ko'rmoqchiman. И вот. Bu yerda qizlar. Mindirib keling! Mindirmayapti, baqirib keladi. Man mindirib kelaman, 100 dollar. 500 500 dan bo'lishamiz. Shuningizni puliga ikkita Damas beradimi? Man Namanganga yetib kelib oldim. Motumga 2-3 kun dam berishim kerak, chunki man uzoq yo'lga chiqaman. Mana bunaqa yangi menga yuborilgan perchatkalarni ham kiyib oldim. Xo'p, motim eslab qolinglar. Уже boshqa zo'r новый rang qilamiz. Xudo xohlasa, yangi shlemlarimni ham kiyib oldim. Konkursimizda davom etadi. Man hozir ovozim yaxshi eshitilmayotgan shekilli, hozir narigi kameramda aytaman. Bizada konkurs davom etadi. Hozir Farg'onadan qo'yilgan hamma videolarni o'zi doim bitta safarimdan keyin man do'rlab oladi. Mana bu yerda yiqilib tushganmi, bilmayman, qiyshayib qolibdi. И kamchiliklar borda, mana bu puchayib qolgan. Полировка ham qilib olish kerak bir. Bitta боковой im bolti bo'shab qolgan, siniy deb turibdi. Mana ham nimadir bo'lgan. Xullas, anchagina kamchiliklar bor. Bu yerda еще дальше motolar. Shunaqa. Endi man hozir полный Farg'onani kadrlarini olib, bitta-bitta sizlarni zeriktirib qo'ymaslik uchun kam qo'yayotgandim. Mana endi hozir teskari bo'ladi. Issiq kiyinib chiqqan kunim kun sovuq bo'ladi. Hozir nima dedim? Adashib ketdim. Man issiq kiyinib chiqqan kunim kun issiq bo'ladi. Sal yupqaroq kiyingan kunim kun shunaqa yondiradigan bo'ladi. Kiyimlarni ham gap. Nima kiyimini gapirishyapsan? Kiyimlari joyida, hammasini bir-biridan chiroyli kiyimlari. Hatto tug'ib, yerib o'stirib qo'ygandek, beshingin terotib qo'yding. Tishimni ham gapirib qo'ying. Tishi zavoli, zolita, o'zim ham og'zim to'la tilla tish. Bizda tilla ko'p. Tushundingmi? Qo'lim to'la uzik. Yuragimga foyda, men tilla bilan, ko'tim ham tilla bilan osilib turadi doim. Ko'ylagimni ham yalt-yaltini kiyaman men. Yonmasa men anaqa bir yerlarda o'zimni figuram onasi ham yo'g'on ayol, hech kimga chinchaloq emas. Qoshi ham 50 ko'ryapsan, hamma yo'g'i joyida, qora sochli ayol. Yoshligimga, Ha? yoshlikka o'xshaydi onam, aytib qo'ying. O'ylamagin, juda qo'pol ayol ekanlik, shuni bilishi bor. Juda qo'pol, juda yovuz ayolman bil. Ushlab olsam bo'g'ib, bo'g'ib tashlayman meni. Hozir ham любой ga kuchim yetadi. Ha, men gap qilishasan, tishini, tishini. Vamos a poder picar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar. Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo suave. Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo suave. Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo. Yo'q, bitta non olmasangiz, 110 so'mga, masalan, to'rtta yo beshta o'shani palmurlab beryapti. Bir kun non yemasangiz yemabsiz, ochida o'lmaysizku. Zато bu bola nechta odam o'ldirib yuboradi? Masalan, qancha yuragi yomonlar bo'lyapti, masalan, ketolmasdan. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar. Basharani? Bashara emas, bu chiroy bu. Ha. Instagramingizni bering. Mana yozilgan-ku. Tashlab qo'yaman. Mana yozilgan-ku. Aylantirib keling. Uchiribman. Ha. Qo'rqsang kerak. Ya opa, qo'rqmayman, bundan. Tashlab qo'yaman, qaytarasiz. Uchirib keling endi. Man o'g'il bolalarni uchirmayman-de. Komna, komna. Ukam deb Qachon uchirasiz? Ertaga. Давай, ertaga mashina kelamiz. Basharani ko'rsa bo'ladimi? Basharani? Bashara emas, bu chiroy bu. Ukaginam. Nechta скорость bor? Oltita. Права ngiz bor. Права bo'lmasa ko'chada minmaylik-ku. Har kuni o'sha yerda turasiz? Har kuni o'sha yerda turasizmi? Ha. Bo'ldi, хорошо, ertaga kelaman, tushiraman. Man har kuni o'sha yerdan o'taman. Qanday go'zal bu olam, bir qara. Qanday go'zal bu olam, bir qara. Pastga qara, qoshlaringga bitishdi. Olha só minha ponto tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto de tatu, nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Men seni ko'ryapman. Qarab tursanmi? Olg'a, долбоёб lar! Biz dunyoni qo'lga olamiz. Dunyo bizniki bo'ladi. Долбоёб lar armiyasi doimo. Mashinangga tupurib yuborardimu, hamma qarab turibdi-da. 500 dollar pul bilan mukofotlamoqchiman. Qanaqa qilib desanglar, man shu baykim bilan 12 ta viloyatni, Toshkent shahar, vodiy vohani aylanib chiqmoqchiman va qaysi shaharga borishimni oldindan storieslarimda e'lon qilaman. Storieslarimni kuzatib borsanglar, ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Man qayerga borganimni aytib boraman, sizlar esa mobilograflar bitta soatni belgilaymiz. Mani baykim bilan, man bilan videolar yasab, o'z sahifanglarga kollaboratsiya qilib menga yuborasizlar. Man uni qabul qilaman va 12 ta viloyatni полностью aylanib, mobilograflarni ichida tanlov o'tkazamiz. Kim eng zo'r просмотр ga ega bo'lsa, mandan 500 dollar sovg'a bo'ladi. Hammaga omad. Максимально videoni tarqatinglar. Mani ko'rib qolsanglar, обязательно videolar отметка lar qilishni esinglardan chiqarmanglar.